Ham shu. To'g'risini ayt, yangi motor g'irt birinchi pozitsiya. Shunday. Ko'ngling hech bo'lmaganga 45. Shunday. To'g'rimi? Uchinchi mashinangda bitta mashina ber endi san. Shunga siz ham ong Bitta ko'ring, mayli. deyapman. Nomard so'ramayman, mard so'rayman. Nomardni guruhi emas. 42 million olaman, 43 million sotaman. Senga 42 million pulni beraveraman. Uchinchi olib kelishingda mashina hech bo'lmasa bittasini sotib ber. O'shada 42 million naqd puli. Baraka. Rozi bo'lib bergan. Man ham olib tuya qo'ymayman. 500 ming, 1 millionga ishlayman. Man aka, siz bekor bo'ldimki, ishlatgan bo'lsam ham sizni videongizni qo'yib turaman. Ya joni sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin. O'zi 1 million qo'yib sotaman, ya ot bilan tuya qo'ymayman. 42 million bering. Bering. Bir mard bo'laylik biza ham. Mard aytdingiz, mard narxi. Mard yo'q, 42 million nomard so'ramadim. Olib sotib o'tay aytsam, yo'q, bunday bo'lsa. Yo'q, ko'nglingiz 45, unisini bilaman. Kelganingizdan o'zi mashinani ko'rganimdan bu yigitni ko'ngli 45 deb o'zim biluvdim. Ochiqcha guring. Lekin 45 ga tortmaydi-da. 13 yangi motor. Bitta guringda. 43 million beraman, 44 sotaman, 45 sotib bo'lmaydi. Yo'q, sotib bo'lmaydi. 43 olaman, 44 sotaman. Faqat rozi bo'lib, uchinchi mashinani hurmati bo'lyapti bu. Ikkita mashinangizni ololmadim, man bittasini olay deyapman. Bormi baraka? Kam bo'ladi. Agar o'zim 30 Ular naqd so'radim. Nomard so'ramadim, mard so'radim. Endi bir mard bo'lib bering. Endi shu mard Shuncha xalq aytyapti, bering, 500 ga tortishmang. Tortishmang endi, do'stim. Berayotgan joyim 2 yomon turgan, shuning uchun izimiz oldik mashinani. Qarang, hozir keyingi safar 500 kamay beraman deyapsiz-ku. Endi ishni. Keyingi safar 500 ko'pay olaman. Ko'rasiz? Baraka. Qolganda aka, hozir berayotgan joyim bor-da. 500 ga savdo qilinmaydi, o'tirmang bunday. To'g'ri, chinam. Rozi bo'lib bering. O'zimcha 500 ga emas, o'zi Yo'q, barobar o'sha yo'q. niyat qilib 44 million zo'r. Xo'p, 1 million niyatimdan past sotdim deysiz. Bormi baraka? Qarang, ko'p narsa, ko'p gap yomon ko'rinib qoladi. Ishoning, mayda savdo yomon. Mayda savdo yomon bo'lmaydi bu. Faqat rozi bo'lib injilmay bering, men ham sotishim kerak edi. Yo'q, aka. Qarang, sotishim qiyin bo'ladi. Hozir siz o'tmasangiz, ishoning, mayli. Ishoning, ana 500 uchun olmayman, mayli kimdir olsa olsin. Lekin borki, men qiynalib qolaman endi siz bu gaplaringizdan. Bering aka, чётко bo'ldi. To'g'risida hamma narsani xayr bo'lsin, barakasi bo'lsin. Savdo qaytmasin, bering. Jiddiyda, umuman beradigan. Xo'p, aka, boshqa joydan qoplar, именно mandan qoplashlar emas. 500 necha ishi ham ketmaydi aka. Ya. Bu man o'zi xarakterim o'shanday aka. Oldinga kelgan odamni ham birinchi taslim 2015 da beri ustachiman. Rozi bo'lasizmi, usta ekansiz ko'p. Bironta bironta mashina motorni qilasiz, choyxonangiz kerak emas. 44,5. Juda qattiq ekan. 2013 Spark, обзор ni aytib o'tib ketaman. Kapota краска si bor. Hop. Eshik, orqa крыло si краска si bor. Ha, u orqa крыло si ham. 44 million 500 bo'ldi. Kim olsa, ha, hozir shu shaharda o'zida kim olsa, 45 million so'm, 500 ming so'm qo'yib beraman. Ochiq karta. Oluvchi mard bo'lsa, mana ko'rsin. Mana 500 ming qo'yib sotaman dedimki. 500 qo'yib sotaman endi bunga. Iloji 45 dan mana sotib bo'lmaydi. Bo'ldi aka.